Biz qirollarga emas, konstitutsiyaga ont ichamiz. General Milliy iste'foga chiqdi. Rossiya yana bir necha yillik urushga tayyorlanmoqda. Turkiya ichki ishlar vazirligi binosi yaqinida portlash yuz berdi. Armaniston Rim statutini ratifikatsiya qildi. Shavkat Mirziyoyev Kremlda Putin bilan uchrashdi. Yevropa ittifoqi kengayishga tayyor va shu kabi xalqaro maydonda yuz bergan voqealar bilan geosiyosat digest. We take an oath to the Constitution and we take an oath. AQSh shtab boshliqlari birlashgan qo'mitasi boshlig'i general Mark Milliy iste'foga chiqdi. Uning o'rnini Charles Brown egalladi. Milliy 2019-yil hali Trump prezident bo'lgani vaqtdan buyon shtab boshliqlari birlashgan qo'mitasini boshqarib kelayotgandi. Uning nomzodini aynan Trump tavsiya qilgan. Mark Milliy shtab boshlig'i bo'lib ishlagan vaqtdagi eng muvaffaqiyatli operatsiyalardan biri 2019-yilda IŞİD yetakchisi Abu Bakr al-Bag'dodiyning amerikalik askarlar tomonidan o'ldirilishi bo'lgandi. Bu operatsiya bilan o'z vaqtida sobiq prezident Trump ko'p marta maqtangan. Rossiya yana bir necha yillik urushga tayyorlanmoqda. Buyuk Britaniya mudofa vazirligi Rossiya Federatsiyasining 2024-yil uchun byudjet loyihasiga asoslanib shunday xulosaga kelgan. Oldinroq Bloomberg agentligi mazkur loyiha bilan tanishgandi. U xususan 2024-yilda byudjetning mudofa uchun xarajatlari hozirgi yalpi ichki mahsulotning 3.9% dan 6%gacha oshib, 614 trillion rubldan 10.8 trillion rublga yetkazilishini ko'zda tutadi. Britaniya harbiy razvedkasi qayd etishicha, Rossiya mudofa xarajatlari haqida to'liq ma'lumotlar hamisha maxfiylashtirilgan bo'lsa-da, oshkor etilgan ma'lumotlar Rossiya yana bir necha yil davom etadigan urushga tayyorlanayotgani haqida gapirishga imkon beradi. Turkiya ichki ishlar vazirligi binosi yaqinida portlash yuz berdi. 1 oktyabr kuni ikki noma'lum shaxs Anqaradagi parlament va ichki ishlar vazirligi binolari yaqinida portlash sodir etdi. Hujum qilganlardan biri o'zini portlatib yuborgan. Turkiya bunga javoban terroristik tashkilot deb tan olingan Kurdiston ishchilar partiyasining Iroqdagi o'choqlariga zarba bermoqda. Armaniston parlamenti Gaga sudining Rim statutini ratifikatsiya qildi. Mamlakat parlamentining 60 nafar deputati buni yoqlab, 20 nafar esa qarshi ovoz bergan. Shu tariqa Armaniston o'z hududida xalqaro jinoiy sudning yurisdiktsiyasini tan oldi. Armanistonning xalqaro huquqiy masalalar bo'yicha vakili Egishe Kirokasyan parlamentdagi muhokamada ratifikatsiya zarurligini, bu Ozarbayjon harbiylarini Armaniston hududida harbiy jinoyat sodir etgan taqdirda jinoiy javobgarlikka tortish imkonini berishi bilan izohladi. Shavkat Mirziyoyev rasmiy tashrif bilan Rossiya Federatsiyasiga bordi. Tashrif Tataristondan boshlandi. Prezident 6 oktyabr kuni Moskvada Rossiya Federatsiyasi hukumati raisi Mikhail Mishustin hamda prezident Vladimir Putin bilan muzokaralar o'tkazdi. Moskvada bo'lib o'tgan ikki davlat muzokaralari yakunlari bo'yicha qabul qilingan qo'shma bayonot ikki davlat o'rtasidagi siyosiy, savdo va sarmoyaviy, shuningdek xavfsizlik sohasidagi hamkorlikka qo'shimcha turtki beradi, dedi Rossiya prezidenti. Avvalan bor shuni aytib o'tish kerakki, mana keyingi paytlarda mamlakatimiz tashqi siyosatida bir faollashuv yuqori darajaga chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Mana yaqindagina davlat rahbari Birlashgan Millatlar Tashkilotida bo'ldi. U yerda o'ziga xos tashabbuslar bilan chiqdi. O'sha yerdagi Amerika davlat rahbarlari bilan uchrashdi. Shuningdek boshqa bir qancha yuqori darajadagi uchrashuvlar bo'ldi. Bu yerda uchrashuvlarda asosan shu Markaziy Osiyo, O'zbekistondagi masalalar, kelajakdagi hamkorlik va bir qancha tashabbuslar bilan chiqildi bu yerda. Endi ikkinchidan mana yaqindagina deylik davlatimiz rahbari Germaniyada bo'ldi. Va Germaniyada ham masalan deylik bu yerda o'sha Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari bilan ham uchrashuvdagi o'ziga xos bir Germaniya va Markaziy Osiyo deylik muloqot guruhiga ishtirok etildi. Ko'p tashabbuslar bilan chiqildi. Endi mana hozir deylik kechagina davlatimiz rahbari Rossiyada bo'ldi. Rossiya rahbari bilan muloqotlar olib bordi.
Rossiyadaki bo'lib o'tayotgan jarayonlar, shuningdek Markaziy Osiyodagi jarayonlar, O'zbekistondagi jarayonlar, ikki tomonlama munosabatlarni rivojlantirish bo'yicha o'zaro muloqot va bir qancha kelishuvlarga erishildi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu avvalambor shuni aytib o'tishimiz kerakki, o'sha bizning mana hozirgi kunda dunyo hamjamiyatiga faol kirib borayotganligimizning hozirgi bir o'ziga xos bir dunyo shakllanayotgan paytda O'zbekiston manfaatlarining birinchi o'ringa qo'yib, avvalambor shu dunyoning rivojlangan mamlakatlari bilan o'zaro aloqalarini takomillashtirish, chuqurlashtirishga qaratilganini ko'rsatadi. Undan tashqari bu yerda bir o'ziga xos jihat bor. Bu mustaqil, suveren tashqi siyosatning olib borilishi. Mana biz kuzatsak, agar shu keyingi paytdagi bo'lgan siyosiy tashriflar o yerdagi muloqotlarni kuzatsak, biz demak bu yerda G'arb davlatlari bilan ham, Sharq davlatlari bilan ham, Markaziy Osiyo davlatlari bilan, Yevropa bilan ham o'zaro aloqalarining har tomonlama rivojlanib borayotganligini ko'rsatadi. Bu bugungi kunda bizning davlatimizning suverenitetini va o'zining o'sha deylik oldiga qo'ygan maqsadlaridan og'ishmay amalga oshirib borayotganligini tasdiqlaydi. Bu har qanday davlatda ham masalan bo'lavermaydi, to'g'risini tan olib e'tirof etishimiz kerak bo'ladi. Mana deylik yaqinda Xitoyda deylik masalan o'sha bir makon bir yo'l bo'yicha katta bir tadbir bo'ladi, yubiley tadbiri. Albatta bu yerda ham O'zbekiston delegatsiyasi ishtirok etadi. Shuni aytib o'tishimiz mumkinki, demak bizning tashqi siyosatimizdagi bu o'sha tinchlikparvar siyosatning, do'stona siyosatning deyiligi ustuvorligini qanday sharoitda bo'lmasin, o'sha O'zbekiston uchun va O'zbekiston xalqi uchun olib borilayotgan tashqi siyosatning natijasida har bir kishining farovonligini ta'minlashga qaratilgan bo'ladi. Bugun biz tor doirada ham, kengaytirilgan shaklda ham kelishib olgan bo'lsak, bularning barchasi bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini qabul qilamiz. Uni ham imzolaymiz, ham qattiq nazoratga olamiz. Chunki biz juda jiddiy masalalarni muhokama qildik va yaxshi poydevor va yaxshi istiqbollar bor. Nazorat bo'lsa, haqiqiy natija bo'ladi, dedi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Shuningdek, u Putinni o'zi uchun qulay bo'lgan istalgan vaqtda O'zbekistonga rasmiy tashrif bilan kelishga taklif qilganini aytdi. Albatta har bir davlat ayniqsa davlat rahbari boshchiligida ikkinchi bir davlat rahbari bilan uchrashuvlar o'tkazilganligi bu birinchidan siyosiy ahamiyatga ega bo'ladi. Agar Rossiya, O'zbekiston Rossiya muloqotlariga qaraydigan bo'lsak, avvalambor bu uchrashuv o'sha oldindan boshlangan ittifoqchilik va strategik sherikchilikning davom etayotganligini bildiradi va shu doirada kelishilgan oldingi shu paytgacha kelishilgan o'sha vazifalarni, maqsadlarni o'ziga xos bir tekshirib olib, yana keyingi dedik jarayonga chiqish uchun o'zaro muhokama, o'zaro muloqotlar olib bo'ldi. Endi bir savol bu yerda masalan O'zbekistonga nima kerak degan masala kelsak, birinchidan bitta narsani aytishimiz kerak. Hozirgi kunda ham masalan O'zbekiston deylik Rossiya bilan iqtisodiy jihatdan, savdo aloqalar jihatdan juda chuqur, juda ham yaqin aloqalar bor. Masalan, juda katta qismdagi bizning mahsulotlarimiz qaysi yo'nalishda bo'lmasin, masalan, uchun Rossiyada bozor bor. Bu bir. Ikkinchidan, o'z navbatida Rossiyaning masalan O'zbekistonga nisbatan o'zining iqtisodiy manfaatlari bor. Gap shundaki, masalan, ayniqsa hozirgi paytda Rossiyada mana o'sha dunyo siyosatidagi bo'layotgan o'zgarishlar natijasida deylik Rossiya o'zini deylik sheriklarini topishga va mavjudlari bilan yana chuqurlashishga tirishga harakat qilyapti. Bu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, demak, Rossiyaning manfaatlari bilan O'zbekiston manfaatlari iqtisodiy jihatdan juda ham to'g'ri keladi, mos keladi va rivojlanadi. Ikkinchi tomondan bir narsaga e'tibor berishimiz kerak, madaniy gumanitar aloqalar bu yerda manfaatdorlik bor. Sababi, masalan, deylik bu yerda uzoq vaqt davomida bu ikkita davlatning xalqlari til jihatdan, madaniy jihatdan yaqinlik bo'lgan. Endilikda masalan shuni hozirgi deylik ikkita davlat xalqaro munosabatlarning subyekti sifatida, suveren davlat sifatida boshqatdan shu ko'rilyapti. Boshqatdan masalan mana bitta misolni olaylik. Hozir bugungi kunda O'zbekistonda masalan Rossiyaning 16 ta oliy o'quv yurtining filiallari ochilgan.
bu yerde mesela hem Özbekistan uçun hem, hem Rusya uçun hem manfaat getiredigen mutaxassislar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Eğer biz e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerde asosiy e'tibor deylik energetika sohasida deylik shuningdek yashil iqtisodiyotga ham olib kelishi mumkin bo'lgan sohalarda kadrlar tayyorlanyapti. Bular demek şu yerde amalga oshirayotgan birgalikdagi loyihalarning deylik amalga oshirishga imkon bor. Endi ikkinchidan yana bir tomonni aytishimiz mumkin ki, geosiyosiy nuqtai nazardan Rossiya bizga unday olib qaraganda orada Qozog'istonni hisobga olmasak bizga qo'shni davlat hisoblanadi. Bu xalqaro munosabatlarning shunday qoidasi borki, nima bo'lishdan qat'iy nazar qo'shning bilan yo yaqin hamkor bo'lish kerak. Birgalikda deylik mumkin bo'lgan xavf-xatarlarga qarshi kurashishga to'g'ri keladi. Yoki birgalikda loyihalarni shu jihatdan olib qo'ygan paytda ham, masalan, Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasida juda o'sha strategik darajada, hatto ittifoqchilik darajadagi shartnomalar tuzilgan. Bu shu bugungi kun nuqtai nazardan urushga kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlarga birgalikda kurashishga va uni oldini olishga imkon beradi. Mana shu jihatdan yana bir jihatni olaylik, masalan, hozir qanchalik deylik dunyo siyosatida o'zgarishlar bo'lishdan qat'iy nazar, mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik, o'zaro yaqinlik mintaqaviy jihatdan ham, global jihatdan ham chuqurlashib boryapti-da. Mana Birlashgan Millatlar tashkilotini olib ko'radigan bo'lsak, bu hozircha dunyodagi yagona universal tashkilot hisoblanadi. To'g'risini aytish kerak, keyingi paytlarda bu tashkilotning masalan deylik qarorlarining samaradorligi pasayib ketgan, lekin hozir bundan boshqa tashkilot yo'q. Mana shu keyingi yillarda O'zbekiston mana deylik 6-tadan ortiq shu tashkilot doirasida takliflar kiritdi. Terrorizmga qarshi kurash bo'yicha, iqtisod bo'yicha, iqlimni o'zgarishi bo'yicha shu sohadagi takliflarni bu yerda bitta narsani aytib o'tish kerak, boshqa bir davlat sizni qo'llab-quvvatlamasa, sheriklaringiz bo'lmasa deylik o'tmay qolishi mumkin. Rossiya doimiy ravishda shu O'zbekiston bilan mana shu sohasidagi bir-birovini qo'llab keladi. Bizni takliflarimizni qo'llagan va keyingi harakatlar shuni ko'rsatyaptiki, bundan ham darajada qo'llab borishadi. Endi ikkinchi xalqaro tashkilot mana Shanxay hamkorlik tashkilotini olib ko'raylik. Shanxay hamkorlik tashkilotida Rossiya ham a'zo, O'zbekiston ham a'zo. Mana shu o'tgan yili deylik undan oldingi yil 22-yilda Shanxay hamkorlik tashkilotining O'zbekiston raisligida Toshkentda katta majlis o'tdi. Bitta jihatiga e'tibor bersak, shu yerda 44dan ortiq hujjatlar qabul qilindi. Mana shu jarayonda ham masalan Rossiya bizni manfaatlarimiz deymiz, bizni o'sha raislik davridagi amalga oshirgan ishlarimizni doimiy ravishda qo'llab turdi. Shanba tongida Isroil janubi va markazi G'azo sektoridan o'qqa tutila boshlandi. Hamas Al-Aqso to'foni operatsiyasi boshlanganini e'lon qildi. Falastinning Hamas tashkiloti harbiy qanoti qo'mondoni Muhammad Al-Daif zarbalarni buyuk inqilob kuni deb atadi. Biz Al-Aqso to'foni operatsiyasini boshlaganini e'lon qilamiz va dushman pozitsiyalari va istihkomlariga berilgan birinchi zarbalar 5000 raketa snaryaddan oshganini ma'lum qilamiz dedi. Bugundan boshlab bosqinchilar bilan xavfsizlik choralarini muvofiqlashtirish to'xtatildi. Xalqimiz inqilobni qayta kashf etib, davlatni yaratish loyihasiga qaytmoqda. Miltig'i bor har bir kishi bugun uni olib chiqishi kerak, chunki vaqt keldi deyiladi harbiy qanot saytida. Shundan so'ng Isroil G'azo sektoriga javob zarbalari berishni boshladi. Isroil mudofa armiyasi jangovar shay holat haqida e'lon qildi. Mamlakatda zaxiradagilarning ommaviy chaqiruvi boshlandi. Xalqaro munosabatlarda sodir bo'lgan asosiy voqealiklar hozircha shular. Global maydonda sodir bo'layotgan muhim yangiliklarni geosiyosat dajestida tomosha qiling.